Assalomu alaykum hammaga. Bu Ali 7 kanali. Ali 7 kanaliga xush kelibsiz. Biz hali rivojlanganimiz yo'q. Hali 0 ta obunachi va подписчик yo'q. Sizlar подписчик qilsanglar, biz ko'tarilamiz. Ya gapni ko'paytirmayman. Biz ya Free Fire kuchlimi yo PUBG kuchlimi degan savolni oldik muxlislardan. Kim kuchli? Free Fire yoki PUBG? Fikringizni izohlaysizlar. PUBGchilar like bosasizlar, Free Firecha ola bosasizlar. Men o'zim Free Fire o'ynayman, Free Fire haqida mavzular olib chiqaman. Sizlarga bitta yo sizlardan bitta yordam so'rayman. Men shu kanalimga, Ali 7 kanalimga obuna bo'linglar. Shu to'ppa to'g'ri kiritsanglar, meni kanalim chiqib keladi. Instagram tarmoqlarim ham bor, lekin hozircha uni aytmayman. Sal YouTube kanalimiz ko'tarilsa, albatta aytaman. Xayr, bu Ali 7 kanalidan Alimardon Alimxon bo'ldi.